Yo, what's up, do'stlar, sizlar bilan men Shahriyor. Qalaysizlar? Hamma yaxshimi? Tinchmisizlar? Короче, biza bugungi videoda Oroldagi выживания mizni davom ettiramiz va sizlar bilan men Shahriyor va Joker. Joker nima yo'q desangiz, u narigi orolga ko'chib ketgan. Shuning uchun ham Assalomu alaykum. Mana ovozi ham kelyapti, do'stlar. Короче, так kuttirmasdan bugungi videoni boshladik. Let's go. Joker dabba. Go'jakim ulg'ayibdi, hozir go'shtini oldim. Ya uning sigiri ulg'ayibdi va nihoyat go'shtini yebdi. Bizda esa haliyam ovqat yo'q. Mana bular qachon pishadi endi? Ya mana bu daraxt soya qilib qo'yibdi ularga. Buzib tashlaymiz ham. Короче, bugun 7-kunmidi, Joker? Hmm, Qaytmaysanmi orolga? Boraman. Qachon? Ovqatni ko'paytirib. Ha, ovqat olyapti. Bizlar ham boshqa orollarga o'tib ko'rishimiz kerak. Ikkinchi uyni tomi мусор bo'lyapti. Shuni to'g'rilaymiz biza birinchi bo'lib. Короче, daraxtlarni chopamiz va uyni tomini to'g'rilaymiz. Qancha ovqat topding? 5. Go'shtmi? Hmm. Aha, нормальный. Yaqinda nima, mana bu non yeyishni boshlaymiz yaqinda, xudo xohlasa. Menimcha shu taxta yetadi, mana shuni ham chopaylik. Uning tomini tuzatishga-da, tom qilishga. Hop, mana. 30, 44, 48, 52, 56, 60, 64 ta. Qani shu 64 dan qilib ko'raylikchi hozircha. Kelyapsanmi, Joker? Kelyapsanmi? Hozir deraklarni aytavering. Hali nima deyapganding? Keyingi oralarga borish kerak. Ha, to'g'ri, sen o'sha yoqlarga borib kelsang ham bo'lardi, lekin la'nati, buni pastdan qilish kerak edi. Hoppa, mana bu o'rtog'ing ham shu yerda turibdi-ya, xalaqit berib. Mana aytdim-ku. Mana va bu yog'iga mana. Normalniy. Mana. Nima qilyapsan, Joker? 7-kun ham tugayapti, tezroq kel. Men ketdim orolim. Bechora oroli bilan xayrlashyapti. Orolingni senga qo'ygani bor. Zo'r edi. Nimaga? Ovqat. Biznikidan zo'r emasdir. O'zimizni orolga kelajak yo'q. Bu yerdan ham ketamiz, xudo xohlasa 10 kun bo'lgandan keyin. Va mana 7-kunda ham o'tirdik. Hozir boryapman, uxlamay tur. Mayli, mayli, uxlayotganim yo'q, hali mana tomni tuzatyapman. Bitta yetmadi. Mana bu yer ham do'stlar suv quyilib ketdi. Mana bu yerga yiqildim. Tom qurayotgan paytim videoga tushmadi, lekin mayli. Hozir yana rosa bo'ladi demoqchi edim. Kelyapsanmi? Jokerning kelishini tomosha qilamiz. Joker keldi uzoqdan, nima qildi? Uzoq. Короче. Daraxtlar qatga otdi 4 ta. Bu yerga, bu Menda yerga 21 donasi bor. Urug'danmi? Daraxtni? Yo'q, shu. 24. Men yugura olmasam qoldim mana. Nima? Shulardan bor. Nimadan? Bular kerak emas, yetarli urug'. Ha, bu daraxtmi? Daraxt ham yetarli. Ketdik, uxlaymiz. Короче, 7-kun ham o'tdi, qorin esa och. Va uxlaymiz. Va nihoyat 7-kunni ham o'tirdik. Va 8-kunga o'tamiz. Mana jonim chetda. Ha, hozircha qo'yib uxlab turaver, farqi yo'q. Va mana 8-kunga o'tdik va bugun tomni tuzashni davom etamiz va короче shaxtaga ham tushib kelish kerak. Men shaxtaga tushaymi, sen tomni tuzatasan? O'zing bilasan. Yoki sen shaxtaga tushasan, qaysi biri? Mayli, o'ylab olsin, nimadir qilyapti menimcha. Bu oltinlarni oldim. Qaysi oltinlar? Ha, mayli, mayli. Men senga daraxt olib beraman va nimani? Tomni menikidek qilib tuzatib turasan. Bunda menda 40, 64 bilan yetadi. Oo, yetmay qolishi mumkin-da. Ketdik, Ketdik. Ha, u tomni o'tiradigandan tuzatasan. Men ketdim shaxtaga, mana shaxtani metkalab qo'yibman. Boshqacha qilib metkalasam bo'lar ekan. Ketdik shu yerdan. To'g'risi shaxtaga tushamiz shu yerdan. O, mana tushdik va короче zombi va skeletlarning ovozi kelyapti. Bu yoqqa bormadik, endi shu yoqqa boramiz birinchi. Ketdik. Nariyog'idan 8 ta olmos topgandik avvalgi qismda, esingizda bo'lsa. Temir. Temir kerak. Chunki temir yetarli emas. Oo, salom zombi. Temir tushdi. Do'stlar, zombidan temir tushdi. Qanday dahshat. Shaxtadagi zombilarni o'ldirishni maslahat beraman sizlarga. Qarachi, mana shu zombilar deb yurib. Qarachi, bu yoq tupik ekan, lekin 2 ta temir topdim u yoqdan ham. Joker, senda nima gaplar? Tomni tuzatib. Tomni tuzatyapsanmi? Mayli. Narigi orollarga bordingmi aytgancha? Yo'q. Borish kerak. Menda atiga yarimtagina nima ovqat shkalam qoldi. Keyin 5 ta jonga tushib qolamiz. To'xtatib turaylik. Va mana bizning jonimiz keta boshladi qorin och bo'lgani uchun. Va mana 5 ta jonda qoldik. Skelet yetmay turdi shu paytda o'zi. Qochamiz. Ovqat kerakmi? Ha, kerak. Ket, ket, ket. Lekin hozir kech bo'ladi baribir. O, qochdik bo'ldi. Bo'ldi, skeletdan qutuldim. Kelyapti la'nati. O, nima qilding? Nimaga sakrading? Tosh turganda o'tdi. Hozir skeletga pistirma qilamiz. 8 shun, o. Joker g'am o'lib ketdi. Короче, narsalarni olib tepaga chiqamiz endi, bo'ldi. Yetarlicha bo'ldi shaxtada. Короче, ovqatingni yeb qo'ydim va bu yer narsalaringni olib chiqdim mana. Короче, saniki nima bu? Tepaga shunday qilib chiqqandingmi yoki? Короче, mana narsalaringni solib beraman hozir. Narsalaringni oldingmi? Men bu sandiqqa temir allaqachon uxlatib sana, men bu yerga solib qo'ygan temirni. Temir bor edi. Temir? Ha, olibman 17 ta menda. Короче, uxlaganingga uxlading, uxlatganingga uxlading. Tomni nima qilding? Xo'sh, ko'raylikchi. Tom nima bo'libdi? Tom hozircha normalniy va mana 8-kun ham tugayapti. Короче, uxlashga yot. Ertaga qilamiz. To'xtasangchi, yotoqni normalniy joyga qo'y. Mana bu verstatimni o'zida keyin va ana shu yerga qo'y. Verstatni mana bu o'rtaga qo'yamiz. Mana bu o'choqdami? Ha, o'choq qizib yotasan maza qilib. Короче, uxladik. Va 8-kun ham nimaga uxlamayapti mana? 8-kun ham tugadi va 9-kunga o'tdik, короче. Va bugungi ishlarimizni endi bugun davom ettiramiz. Men tomni quraman, sen bo'lsa narigi orollarga borib kel, xo'pmi? Davay tomga. Ketyapsanmi, Joker? Yo'q. Mayli, yaxshi bor. Ehtiyot bo'l, ko'tingni og'ritib ketishmasin. Короче, ham ketdi, biz esa tomni qurishda davom etamiz. Короче, do'stlar, tomni bitirdik. Baho berasizlar. Kommentariyada uyga baho berib qo'yinglar. Butkul o'zim qurdim. Jokerning umuman ishi bo'lmadi uy bilan. Faqat qochib ketdi va boshqa nimadirlar qildi va urug'larimiz pishib, nima? Somonlarimiz pishibdi-ku. Joker, normalniy narsa topildimi narigi oroldan? Nima yo'qmi umuman hech narsa? Yo'q. La'nati, rozi emasmiz. Короче, bugun 9-kuni. U ham tugashiga oz qoldi, xudo xolasa. Va ertaga so'nggi kun bo'ladi. Buni tashlaymiz va tezroq qayt, tugayapti ham уже. Qayerga kelding hali? Endi yo'l tushdi. Bu yaqin orada umuman ko'rinmaysan, uzoqqa ketgansan. Ana Oroldami menimcha sen? U ana Oroldamisan? Hmm. Ha, mayli. Короче, uy bitdi. Uyga baho berasizlar. Men bu qo'yan baho beraman, сука desam mayli qochdi. Xo'sh, mayli kelaver. Biz esa shungacha seni kutamiz. Sovg'a yasaymiz senga. Короче, sen kelgan ekansan va men bu sovg'ani kutib ol. Sen uchun maxsus o'z qo'llarim bilan yasadim. Eng yaqin do'stim bo'lganliging uchun mana senga ajoyibgina sovg'a. Ma senga shu. Нормальный mi sovg'a? O'zini cho'ktirib o'ldiradi endi buni ko'rgan Joker. Короче, mayli, kun botyapti. Ke birga bir PvP. Uyga ke. Qani kelyapsanmi? PvP. Sen keyin yasalib olding. Kiyim? Hmm. Ha, ustunligim bor chunki. Qani kel. Jangga marhamat. Qochib ketdi meni ko'rib. G'olib. Endi o'zimda u g'olib, to'g'rimi? Yasa sen ham. Давай. Bitta jon qolguncha. Temir bor, temir. Temir qolmadi o'zimda ham. Rostdan ikkitagina qoldi. Mana shu yerda kiyimim bor edi ichida, sandiqning ichida. Avvalgi. Короче, bitta jon qolguncha jang qilamiz. Давай. To'xtat. Ey, nima uxlab qolding? Mayli, ertalab jang qilamiz. 10-kun jang bilan boshlanadi. Nima deb qo'yibman unda? Shahriyor dabba, ya la'nati. Короче, ey, asabiylashma. Короче, uxlaymiz va 10-kunga o'tamiz. Uxla, nima bor? La'nat. Iya, sandiqqa kirib. Uxla. Ovqatlanyapti ablah. Короче, 10-kunga o'tamiz hozir. Ya tong otibdi-ku va biz 10-kunga o'tdik va jang. Jang! Menga jangchi bering, men jangchiman deydi-yu. Ey, men jonim qolmadi. Nimaga? Qochishiga qaranglar buni. Kelma aka. Mana ke. Qadga mayli, bo'ldi, qayt. Короче, bugun biza baliq ovlaymiz. Boshqa hech nima qilmaymiz. Bekorchilikdan baliq Gel, ovlaymiz. uxlasam, uxlasam, gel. Qani kel. Gel. Boryapman. Tez tez gel. Mana shu kichik orolda PvP bo'ladi hozir. Hayır. Qochib ketdi. Gel, Короче, gel. mayli. Oturma, gel, gel. Qani. Ey, jilli. Ha, nima? Hammamiz eshitacak, qo'lda urishamiz. Qo'lda? Ha, mayli hozir. Qani bu yoqqa o't. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Короче, tayyormisan? Go. Let's go. Ma. Ma, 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 ma. Bitta joning Ya, boltaga o'tma. G'alaba. Va mana narsangni ko'rdingmi? Babil men legendaman. Короче, 10-kunni ham mana shunaqa qilib o'tiraveramiz, sekin bo'ldi, o'ldir. La'nat. Olmaz. Olmaz. Men sen narsangni yoy. Ablah. Yig'ib oldi hamma narsani. Mayli. Xudoga soldim, короче. Shart emas o'zi bugun bu oroldan ketamiz bugun. Nima ham bunda taxta turibdi. 10-kun ham tugasa to'xtasangchi bo'ldi-da endi. Hali quyosh mana bu yerda. Baliq boshqa orollarda sen ekanmiz. Nima bor boshqa orolda? Men ikkita, uchta nima? Menga to'rimni bergin, to'rimni ber. Baliq tutmoqchiman, o'rgimchak to'rini ber. Tashla o'sha yerga. Sandiqgami? Men shu yerda baliq tutaman. Nima ilarkan? Suv ichasanmi suv? Suv qani ber, bitta chanqab ketdim bu orolda. Tashla shu yerga. O, rahmat. Baliq ilsa yaxshi bo'lardi. Qani baliq ham kelmayapti. U keldi. O, voy, tutilgan narsangga. Короче, yana baliq ilmasmikan yana? Tashlab ko'raylik. Yo, o, baliq keldi. Qani, qani, qani. Qani baliqcham? Qani, qani. Ha, ilmadi. O, mana ildi, ildik. Jokerni tutdik, короче. Mayli, iya, sekinroq, asabiylashma. Mahki. Baxki. Yo'q qilaman seni. Va! Battar bo'l. Nima gap, qon to'xtadimi? Короче, Shahriyor akang legenda, shuni bilgin. Qara, kel bu yoqqa, jasorat qilamiz endi mana baliqni yeb. Lekin urib yuborma, men o'lib qolaman. La'nat. Urib to'xta, men baliqni yemoqchiman. Man bu nima edi bu? Puffer fishni hozir boshimiz aylanadi, do'stlar. Давай. O, tamom bo'ldik mana biz. Mana qaranglar. Boshim aylanyapti. Joker, meni qutqar. Ahvol. Qoyil, qutqarishning eng zo'r yo'li shunchaki o'ldirish. Gap so'z bo'lishi mumkin emas, mana bu yo'qotamiz buni. Bu yerga yozamiz endi. Xo'sh, Kiyimingiz qani? Yo'q. Mana. O, tayyor. 10-kun ham shunaqa qilib o'taveradi. Jokerga qaranglar, men narsamni olib o'zida yo'q kiyinib olgan. Ha. O'ylab tashlaman bu yoqqa, sen nima qo'yayotgan? To'xta, mayli, mayli. Stop. Senda narsa bor, menda esa shu 3 ta zamondan boshqa hech narsa yo'q. Shuning uchun bekorga hujjat qilma. Bu kimni uyi? Давай speedrun. Meni uyim bu yer. Baribir seni haqqing yo'q bu uyda. Voy yo'q hali. Давай speedrun, do'stlar. Iye. Kelolmaysan axir shunaqa. Nima endi men gadoymanmi? Ol sana shular. Ha, rahmat. Meni qara, bitta o'rtoq bo'lasan. Ha, o'zim bilardim, men narsamni olib jonim yo'q payti o'ldirib. Mana normal narsa bor hali hali. Ma сука. Boltada urushma, ablah. Boltada urushma, yarimta jonim, to'xta, bo'ldi, bo'ldi, taslimman, taslimman, bo'ldi. Kimni uyi bu? Seni uying bo'ldi, bo'ldi, seni uying. O'ldirma. Bu yerga nimaga Joker ko't deb yozibdi? Men yozmadim, mayli. Hozir bitta uraman. Ya, bila. Короче, 10-kun hali ham tugamadimi? Tugayapti va bu oroldagi kunlarimiz ham tugayapti mana. Mana bu oroldagi so'nggi kunimiz ham tuni botyapti. Короче, mana 10 kun yashadik bu orolda. Va bu orol bizga juda